Man, καρίαν ίντερνετ μαν. Man, χτωή ίντερνετ μαν. Και εκτυπωθεί να σκουράμε σκεμ τη ζεκέν. Δαβάι. Man, αμερικάν ίντερνετ μαν. Man, ιαπωνιαν ίντερνετ μαν. Ωμπα, μπρσότε μπερ, μπίτε βίντεο να σκέτσετε κλωμέ μαν. Pagam nopke. Man senga aytaman qoplon. O'jarlik qilma. Shpagimni olib kel. Darasi? Shpagimni olib bering. Shpagingizni? Ha. Hozir. O'rgan. Mana do'stlar, Rossiyada ishlab mashina olamiz desak, mashinaning narxi ko'tarilib ketdi. Rossiyada mana qilib pul topamiz, ha? Pul topamiz. Buna qil pul topganga mashina narxi qo'shilsa nima qizig'i bor, to'g'rimi? Mana, mana pul topamiz. Mana. Mana qil pul topamiz-da mana. Nima shuncha topdim? 10% qo'shdi, nima qilasan 10% qo'shib, 20% qo'shmaysanmi, 30% qo'shmaysanmi? Likey.